Birovdan 500 dollar qarzingiz bor, palonchidan 300 dollar qarzingiz bor, palonchidan bir 1000 dollar qarzingiz bor. Yig'ishtirib kelsa 2000 ga bormaydi. Pulingiz bor. Kulyapsiz-a? Bor, uzib qo'ya olasiz, unga muhtojligingiz yo'q. Shu qarzni to'lab qo'ysangiz ko'chada qolmaysiz, bermaysiz. Bermayapsizmi? Ishingizni orqaga qolishini ko'ravering. Hayotda tajribada o'tkazilgan, sinalgan narsa, o'sha ozmidi ko'pmidi qarzini uzib bo'lganidan keyin ishlar oldiga yurgan odamlarni. Imom Shofiy aytadi: "Al-qardu qoniyatul layl." Qarz tungi uyqusizlikdir. Nimaga qarz ishni orqaga tortadi? Birinchidan ruhiy bosim. Qarzdor odam doim stress ostida yashaydi. Fikri, xayoli faqat qarzini uzish bo'ladi. Endi bunaqa kallasi band bo'lgan bosimdagi odamda yangi tijorat fikrlari, biznes ideyalari bo'lmaydi. Ikkinchidan moliyaviy cheklanish bor qarzdorda. Chunki qarzini uzishga ketadi puli. Ozgina pul topsa qarzga olib borib berish kerak. Yangi bir imkoniyatlar bo'lganda qo'lida sarmoyasi yo'q.